o'g'il bolalar qiz bolalardan farqli o'laroq chapdast bo'lishlari, chaqqon bo'lishlari, jismonan baquvvat bo'lishlari, ularning butun jismu jasadining shakli, shamoili, ko'rinishi har bir a'zosi qiz bolalarnikiga nisbatan o'ziga xos bo'lish kerak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin. Was-salatu was-salamu ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh taologa beadad hamdu sanolarimiz bo'lsinki, siz azizlar bilan yana ekran orqali uchrashib turibmiz. Alloh taolo avvalgi ko'rsatuvlarimiz kabi bu ko'rsatuvimizni ham barchalarimizni dunyomiz va oxiratimiz uchun manfaatli bo'lmoqligini muvaffaq aylasin. Azizlar, farzand oldidagi ota-onalarning burchlari, ya'ni farzandlarning ota-onalarining ustilaridagi haqlari, ta'lim, tarbiya to'g'risidagi turkum suhbatlarimizni davom ettiramiz. Demak, tarbiyaning qismlaridan yana biri farzandlarga jismoniy tarbiya bermoqlikdir. Jismning sog'lom bo'lishi bizning shariatimizda eng yuqori e'tiborni jalb qiladigan talablardan biridir. Zotan sog' tanda sog'lom aql deganlaridek, insonning har taraflama jismonan sog'ligi uning aqlini, farosatini, ilmu ma'rifatini, zihnu zakovatini mustahkam bo'lishi, to'g'ri bo'lishi, baquvvat bo'lishi, rivojlanishiga o'z hissasini qo'shadi. Shuning uchun ham bizning dinimizda xosatan yoshlarimizni jismoniy tarbiyasiga qattiq e'tibor beriladi. Yoshlikda jismoniy tarbiyaning poydevori to'g'ri, sof, har taraflama shart-sharoiti ta'minlangan holda yuzaga chiqarilsa, mana shu poydevorning ustiga qurilgan kelajak hayotdagi jismoniy hayoti ham, jismoniy yo'nalishi ham albatta sog'lik ustiga, to'g'rilik ustiga qurilgan bo'ladi. Odatda qiyomat kunida bandadan so'raladigan eng qattiq savollardan biri ham Alloh taolo aytar ekan: "Sizlarga sog'lom jismu jasadni berib qo'ymadikmi? Ya'ni sog'lom a'zolarni berib qo'ymadikmi?" deb so'rar ekan. Demak, Alloh bizlarga jasadimizdagi barcha a'zolarimizni mukammal qilib, hammasini o'zidan talab qilinadigan ishlarni ado eta oladigan darajada, vazifasini bajara oladigan darajada imkoniyat bilan, qudrat bilan yaratgan ekan, mana shu narsalarni shunday holda saqlab turib, kundan kunga rivojlantirib borish mas'uliyati insonning o'zida, yosh bolalarniki esa albatta ota-onalarining zimmasida bo'lar ekan. Farzandlarning jismoniy baquvvat bo'lishi uchun avvalo ularni ozuqasiga e'tibor berishimiz kerak. Uchragan narsani yedirish, uchragan narsani ichirish emas, balki Alloh taolo halol qilgan ozuqalar bilan, Alloh taolo halol qilgan ichimliklar bilan ularni ozuqa va ichimlikka bo'lgan ehtiyojini ado etmoqlik. Bu borada qattiq nazoratni yo'lga qo'yib, tartibni yo'lga qo'ymoq kerak. Zotan insonning sog'ligi halol pokiza ozuqalarga bog'liq bo'lganidek, tartibga ham bog'liqdir. Har qanday ishda tartib bo'lmasa, o'sha joyda baraka bo'lmaydi. O'sha joyda qilingan ish, mehnatning samarasi, hosildorligi bo'lmaydi. O'sha joyda manfaat, natija bo'lmaydi. Xuddi shuningdek, taomlanish va ichimlikni ichish borasida ham ota-ona farzandlarga tartibni o'rgatmasa, o'z vaqtida yeb ichishni, ularga nazoratini joyiga qo'ymasa va mana shu narsani bosqichma-bosqich darajalarini, rejalarini yo'lga qo'ymasa, Allohning o'zi asrasin, ovqatlanish borasida betartib bo'lgan farzand darsi ham betartib bo'ladi. O'zining sihat-salomatligiga bee'tibor bo'lgan farzand o'zining hayotiga bee'tibor bo'ladi. Alloh taolo yaratib bergan jismu jasadlarni avaylab asrash, ularni rivojlantirish hissiyotiga beparvo bo'lgan farzand o'zining hayoti, ilmu ma'rifat, o'zining kelajagi, taqdiriga nisbatan beparvo bo'lib o'sib, ulg'ayib qoladi.
Albatta, ota-ona ham farzandlaridan kutgan natija kelajakda bo'lmaydi, balki uning aksi o'laroq ota-onani faqatgina ko'zidan yosh oqizadigan farzandlar o'sib ulg'ayib qolishiga xavfi bor. Shuning uchun ham ota-onalar farzandlarning jismoniy tarbiyasiga qattiq e'tibor berishlari kerak. Bu borada albatta o'g'il bilan qizni ajratishlik ayni maqsadga muvofiqdir. Ba'zi bir ota-onalarni ko'rib qolamiz, qiz bolalarni xuddi o'g'il bolalardek tarbiyalaydi. O'g'il bolalarga xos bo'lgan sport turlari bilan shug'ullantiradi. O'g'il bolalarga xos bo'lgan o'yinchoqlarni o'ynashlikka majbur qiladi. O'g'il bolalarga xos bo'lgan muomala munosabat bilan bir boshqalarga muomala munosabatda bo'lishiga majbur qiladi. Yoki aksincha, ko'pgina o'g'il bolalarni ko'ramizki, kundan kunga noziklashib borayotganligini, qiz bolalardagi tabiat, ularning muomala munosabatlari, ularning hattoki fikrlari, o'zlarini tutishlari ham o'g'il bolalarda paydo bo'lib qolayotganligi juda ham achinarli holatdir. Yaqindagina oynay jahonda bir ko'rsatuvni ko'rganimda tibbiyot mutaxassislaridan bir ayol kishi aytayaptilarki, hozirgi kundagi yosh maktab bolalar, o'g'il bolalarda nimagadir qiz bolalik gormonlari kundan kunga rivojlanib kuchayib boryapti dedi. Buning uchun asosan nima sababchi ekanligini aytganda, kimyoviy moddalardan tayyorlanayotgan ozuqalar, xosatan kalbasalar va mana shunga o'xshagan yarim pishirilgan holdagi go'sht mahsulotlari va yana boshqa ba'zi bir narsalarni aytdiki, shu narsalarni ko'p iste'mol qilishlik o'g'il bolalarda qiz bolalik gormonlarini, hujayralarini rivojlanib ketishi, badanlarini osilib ketishi, qiz bolalardagiga o'xshab o'ta yumshoq, muloyim, mayin, ipakdek mayin badanga aylanib qolishiga sababchi bo'lyapti deb aytdilar. Haqiqatda shu hayotimizda ko'rib, bilib, guvoh bo'lib turibmiz. Bor narsa inkor eta olmaymiz. O'g'il bolalar qiz bolalardan farqli o'laroq chapdast bo'lishlari, chaqqon bo'lishlari, jismonan baquvvat bo'lishlari, ularning butun jismu jasadining shakli, shamoili, ko'rinishi, mushaklari, suyaklari, har bir a'zosi qiz bolalarnikiga nisbatan o'ziga xos bo'lish kerak. Uning yurish turishi, muomala munosabati, kiyimi, sochi barcha a'zosidan o'g'il bola kelajakdagi vatanning himoyachisi, kelajakda bir oilaning ta'minotchisi, er, ota bo'lishga tayyor ekanligi ko'rinadigan darajada tarbiyalab borishimiz kerak. Shuning uchun ularni jismonan baquvvat qilishda o'g'il bolalarga kurash sportlarini, suzish, otda suzish, kamondan o'q otish, qilichvozlik, o'zimizning milliy kurashlarimiz borki, mana shunga o'xshagan sport turlarini o'rgatishimiz kerakki, unda o'g'il bolalik, yigitlik, erkaklik gormonlari kundan kunga kuchayib boradi. Va inshaalloh u balog'atga yetganida go'yo oilasini himoyachisi, vatanning himoyachisi, qo'riqchisi, uni qo'rg'oniga aylanadigan zabardast va quvvat, haqiqiy ko'rkam barno bir yigitga aylanadi. Qiz bolalar ham xuddi shunday o'zlariga xos bo'lgan sport turlari bilan shug'ullanishlari, ularning qiz bolalik tabiati, nozik xilqatlari, ularning fe'li atvorlariga zarar bermaydigan, dag'allashtirmaydigan, qo'pollashtirmaydigan, ularga jismonan zarar berib qo'ymaydigan sport turlari bilan shug'ullantirish kerak. Albatta, bu qizlarning o'zlariga xos bo'lgan yengil atletika sport turlari bilan shug'ullansalar, o'zlarining fahm va farosatlarini, aqllarini charxlash uchun kerak bo'ladigan sport turlari bilan shug'ullansalar, kelajakda ular ona bo'lishga tayyorgarlik ko'rishi uchun kerak bo'ladigan sport turlari bilan, jismoniy tarbiya bilan shug'ullansalar, ayni muddao bo'lar edi. Zotan qizlar kelajakdagi onalar, kelajakdagi farzandlarning tarbiyachisi, ularni har taraflama sog'lom, baquvvat, ko'rkam bo'lib, o'sib, unib ulg'aymoqligiga asosiy sababchilardir. Jamiyatda shuning uchun ham ayol qizlarning tutgan o'rni beqiyos. Jamiyatning kelajagi uchun, uning porloq kelajagi uchun eng katta xizmatni ayol qizlar qiladi desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Mana shuning uchun ham azizlar, demak, farzandlarimizni jismoniy tarbiyasiga e'tibor berar ekanmiz, ulardagi dangasalik, yalqovlik, boqimandachilik illatlariga barham berishimiz kerak. Buning uchun ularga avvalo jismoniy tarbiyani berish bilan birgalikda yaxshilab
yuvinish, tahorat, g'usl degan narsalarni o'rgataylikki, namoz o'qishlarni o'rgataylikki, o'zining nafsini, shahvatini, ozuqaga bo'lgan noo'rin ishtahalarini jilovlashlar ham aynan jismoniy tarbiyaning bir bo'lagi ekanligini o'rgatib, roza tutishlarga odatlantirishimiz kerakki, ular har taraflama sog'lom o'sib, unib borsinlar. Albatta, bularning hammasi nafaqat insonning jismoniy tarbiyasi, balki uning ruhini chiniqtirish, uni ma'naviyatini yuksaltirish, uni ertaga irodasini o'ta mustahkam metindek bo'lib rivojlanib bormoqligiga asosiy sabablar bo'ladi. Shu bilan birgalikda azizlar, albatta qiz bolalarni, o'g'il bolalarni bir yotoqxonada birga yotib turishlarini ajratishimiz kerak. Chunki ularni bir joyda yotib turishlari, bir xil o'yinni o'ynashlari, bir xil muomala munosabatda bo'lishlari ham qiz bola bilan o'g'il bolani o'zlariga xos bo'lgan jismoniy o'zgarishlarini, ruhiy, ma'naviy o'zgarishlariga ham hattoki salbiy ta'sir qilishini ham unutmasligimiz kerak. Ma'lum bir yoshga yetganlarida asosan ulamolarimiz aytadilarki, 10 yasharga yetish arafasida qiz bolalar bilan o'g'il bolalarni mutlaqo ajratib, alohida ularga mashg'ulotlar o'tish kerak dedilar. Demak, o'g'il bola bo'lsin, qiz bola bo'lsin, faqatgina ilm va ma'rifat, ta'lim tarbiya beraman deb ularni oldiga faqatgina kitobni qo'yib o'qitavermasdan, balki vaqti bilan ularni bir oz chalg'itish borasida, aqllari, zakovatlari, zihnlarini bir chaqlab olish ma'nosida jismoniy tarbiya bilan har kunlik reja asosida shug'ullantirib turmoqlik aynan maqsadga muvofiqdir. Alloh taolo bu borada ham hammalarimizga muvaffaqiyat bersin. Farzandlarimizni o'zlarimiz ko'zlaganimizdan ko'ra yaxshiroq, xayrliroq natijalar ila o'sib, ulg'ayib, tarbiyalanib bormoqlarini muvaffaq aylasin. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Kelgusi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.